bismillahi rohmanir rohiym muqotil hikoya qiladilar ibrohim holil alayhissalom aytgan ekanlar ey robbim qachongacha men bu dunyo talabida yuraman ya'ni odamni ehtiyoji tugamaydiku har kuni bozorga chiqib kelishi kerak qarang odam turib turib e qachongacha bu ahvol yeyveramiz ekanda deadiku ibrohim alayhissalom ham mana shunaqa degan ekanlarda qachongcha bu dunyoni talab qilaveraman ey robbim deganda olloh u kishiga aytgan ekan bu gapdan tiyil degan unaqa dema deganda ya'ni sabab chunki hayot maosh talab qilish dunyo talab qilish emas u ya'ni ibrohim alayhissalom o'ylaganlarki haligi dunyo talab qilish malomat qilinganku ki, men shu malomatlik ishda işte yuribman men de deb o'ylaganlarda dunyoni ketidan quvib dunyoda maosh talab qilish u malomat emas degan alloh dunyo talab qilish emas u degan maosh degani yeyish ichishiniz uchun oxiratga ketib olganingizcha ibodat qilishingiz uchun kerakku ozuqa olishingiz ana u narsa dunyo talabida yuribdi deyilnmaydi insonni o'shandan oshiqcha haligi aytganimizdek ochko'zlik qilinsa ana endi dunyo talab qilyapti deyiladi shuning uchun shu iborani ishlatishda biz doim odamlar aytamizku ko'pchilik bugun ha dunyoni ketidan quvib yuribsizlarmi deydiyu qachon bir odamga shunday deya olasiz dunyoni ketidan quvib yuribsizmi agar ana shu ehtiyojidan oshib toshib ketayotgan darajada ochko'zlik uchun orzu havas deb dunyo ketidan qo'yib yurgan bo'lsa aytsangiz bo'ladi uni din uchun odam birodarlari uchun o'zini shu dinidagi amali uchun farzandlari uchun dunyo topsa uni dunyoga ketidan qo'yib yurish deyilnmaydi ana shung uchun h ibrohim alayhissalomga ham olloh bunday dema degan saari aytgan ekanlar tavrotda yozilngan ekan agar uyingda bug'doy bo'lsa ibodat qil bug'doy bo'lmasa chiqib talab qil ana shu dunyo talab deyilmaydi ana shuni haligi aytganimizdek ochko'zlik qilib bo'lsa ham bosib qo'yavergan odamni an endi dunyo talab qilyapti deyiladi lekin qolmagan bo'lsa chiqib talab qilgan odamni dunyo talab qilyapti deyilinmaydi yadak deyilmaydiqo'lingni qimirlat rizqing senga sabab qilinadi ya'ni ollohim rizq bersin deb yotaverma deyaptida qo'l oyog'ingni qimirlat yana ba'zi hukammolar aytgan ekanlar iktisabu ma fiha dunyoda inson obro'sini saqlaydigan narsani kasb qilishi dunyoga rag'bat ya'ni obro'sini saqlaydigan degani borib bittaga yalinib yurmaydigan bo'lish uchun kimdandir sadaqa so'rab yurmaslik uchun ishlash dunyoga rag'bat qilish deyilmaydi bu deyilyapti yana ba'zi adiblar aytgan ma yaqutul badan badan ozuqasini jalb qilish uchun harakat qilish xarislik deyilmaydi dunyoga hirs deyilmaydi bu demak mana biz dunyo yuqorida dunyo haqida bayon qilgan gaplarimizdan keyin aniq bo'ladiki uni dunyoni holatlarini ko'zdan kechirib taqsimlash kerak ya'ni hammasi ham yomon emas ekan dunyo talab qilish uni tartib intizomini va nima uni nuqsonga yo'l qo'yayotganligi nima dunyimizga putur yetkazyapti unga qarash kerak shunda dunyoyimizni islohotiga nima sabab bo'lyapti va dunyoyimizni fasodiga nima sabab bo'lyapti bilib olishimiz uchun nima dunyoyimizni obod qiladi va nima uni harob qiladi bilishimiz kerak va dunyo ahlidan shubhalarni artamiz shunda va yaxshilik sabablarini ochamiz yoki ochiladi shu bilan va ishlarga eshigidan kelinadi va dunyo ishlarini ham sabablarini isloh qilinadi bilginki dunyoni islohotini ikki vajhdan e'tiborga olinadi ya'ni dunyoni islohoti ikki xil ko'rinishda bo'ladi birinchisi umuman olganda o'zi dunyo ishlarini tartibga solish ikkinchisi o'sha dunyoni ichidagi har bir shaxs o'zini holatini tartibga solib isloh qilishligi ya'ni yanada soddaroq tushunarliroq qilib aytsak masalan hozir insoniyat zamoni buzilib ketdi deymizku nima qilish kerak shu uchun birinchisi aytilinyaptiki dunyoni o'zi isloh qilinishi ikkinchisi o'zini isloh qilishi hamma uni aksini aytsangiz to'g'riroq bo'ladi aslida birinchisi hamma o'zini isloh qilishi keyin dunyoni isloh qilish jamiyatni ya'ni mana shu bilan dunyo isloh bo'ladi ana shu ikki narsani biri bo'lmasa inson isloh bo'lolmaydi dunyoda masalan qanchalik hozir ko'pchilik saromulalarda qalbim tozalarda ana shunaqangi bir g'oya bor o'zingni bil o'zingga to'g'ri bo'l boshqa odam senga nima ishing bor deydi to'g'ri birinchi gaping o'zimizni bilishimiz kerak o'zimizni isloh qilishimiz kerak lekin ikkinchi gaping noto'g'ri boshqa odamga nima ishing bor degan chunki agar biz o'zimizni isloh qilaversakda boshqa bilan ishimiz bo'lmasa iloji yo'q ular bizni buzadi baribir ana shuning uchun aytyaptilar la li ahadihima illa bi dunyo isloh bo'lishi ana shu ikki narsani biri yo'qolishsiz biri yo'qolsa bo'lmaydi hech qachon qanchalik o'zing o'zingni bil o'zingga to'g'ri bo'l boshqa senga zarar qilmaydi degan narsa agar biz o'sha boshqalarga harakat qilmasak ular baribir bizni buzib yuboradi mana hozir hayotda shuni tasdig'ini ko'ryapsizku chidab bo'ladimi qanchalik solih odam bo'lib yashashga harakat qiling qo'yishmaydi buzaveradi odamni kelib iymonizdan ayrishga harakat qilaverishadi aksi bo'lsa ham xuddi shunday dunyoni isloh qilish kerak desada bir odam o'zini isloh qilmasa u ham bo'lmaydi qanday o'zini isloh qilmagan odam hali dunyoni isloh qiladi shuning uchun aytyapti bu ikki narsani biri sherigisiz tuzalmaydi chunki mana kimniki o'zini holati isloh bo'lsada dunyo o'zi fasod bo'lsa dunyo ishlari odat to'ntar bo'lib yotgan bo'lsa o'sha fasodlar unga o'tmay qo'ymaydi deyaptilar uni ham buzishadi albatta ya'ni va uni ham ishlarini nuqsonga ketishligiga sabab bo'ladi chunki odam o'sha dunyodan olyaptida manfaatni o'shandan isloh bo'lyapti ya'ni va kimniki endi xuddi shuningdek o'zini holati fasod bo'lsada dunyo holati solih bo'lsa A, bu ham uni holati fasodligi dunyo holati islohligi unga hech qanday foyda bermaydi fasodidan keyin chunki dunyoni solihligini lazzatini topolmaydi bu odam o'zi fost bo'lgandan keyin va dunyoni solih bo'lganini odam ko'rolmaydi ham agar o'zi solih bo'lmasa